Hurmatli tadbirkorlar, 1-fevraldan boshlab biznesda mutlaqo yangi yondashuv, tadbirkorlik subyektlarining barqarorlik reytingi joriy etilmoqda. Xo'sh, tadbirkorlar reytingi o'zi nima va u qanday ishlaydi? Ushbu reytingga ko'ra tadbirkorlar 4 ta toifaga ajratiladi. Bular yuqori, o'rta, qoniqarli va quyi toifa. Siz guvohi bo'layotgan infografikada o'sha 4 ta toifadagi reyting ko'rsatkichlari aks etgan. Masalan, faoliyati 25 ballgacha baholangan tadbirkorlar D quyi reytingga ega bo'ladi. 26 baldan 55 balgacha natija qayd etgan ishbilarmonlarga S, 2ta S yoki 3ta S reytingi taqdim etiladi. Agar tadbirkor 56 baldan 85 balgacha qo'lga kiritsa, o'rta toifa, ya'ni B, 2ta B yoki 3ta B reytingiga ega bo'ladi. Yuqori reytingga kirishni istagan tadbirkorlar kamida 86 ball yig'ishi kerak. 86 baldan 90 ballgacha A, 91 baldan 95 ballgacha 2ta A, 96 baldan 100 ballgacha jamg'arsa 3ta A reytingini qo'lga kiritadi. E'tiborlisi B va undan yuqori reytingga ega tadbirkorlar barqaror, ya'ni faoliyatini qonun doirasida amalga oshiradi deb topiladi, ammo rag'batlantirishni faqat A reytingli tadbirkorlar qo'lga kiritadi. Reyting Soliq qo'mitasining tadbirkorlarning barqarorlik reytingi elektron platformasida idoralararo axborot almashinuvi vositasida avtomatik tarzda shakllantiriladi va Savdo-sanoat palatasining rasmiy veb-saytida e'lon qilib boriladi. Muhim jihati shundaki, bu ochiq reyting bo'lib, har bir tadbirkor reytingdagi o'z o'rnini real vaqt rejimida bilib boradi va o'z hamkorlari to'g'risida ham ishonchli ma'lumotga ega bo'ladi. Gapning indallosi, tadbirkorlarning barqarorlik reytingining joriy etilishi biznesni yangi bosqichga olib chiqadi.